birinchi yurt O'zbekistonda dehqonlarimiz dasturxonlarimizni bozor rastalarini to'kin farovon bo'lishida katta mehnat qilishmoqda. Tinimsiz qilingan harakat natijasi esa ro'zg'or kam qo'sini to'ldirishga ko'maklashadi. Biz arzon sotamiz mana Yerqirg'on bozoriga. 10 yildan bozor savdo qilamiz. Pista bodomni arzon qilib beramiz. Bayram dasturxonlaringizga, yangi yil hammangizga omadli kelsin. Qarshi shahridagi Yerqo'rg'on dehqon oziq-ovqat bozorida ham har kuni ish qizg'in. Sarxil mahsulotlardan tortib, quruq, xol mevalar ham mavsumga qarab sotiladi. Shuningdek, bu yerda bunyodkorlik ishlari amalga oshirilyapti. Yaqin kunlarda yangi rasta ham ishga tushirilishi ko'zda tutilmoqda. Qarshi shahridagi Yerqo'rg'on dehqon oziq-ovqat bozorimizda ikkita savdo pavilonlari bugungi kunda faoliyat ko'rsatyapti. Bu savdo pavilonimiz asosan quruq meva va qandolatchilik mahsulotlariga mo'ljallangan bo'lib 420 o'rindan iborat. Hozirgi kunda barcha o'rinlarimizda tadbirkorlarimiz tomonidan savdo-sotiq ishlari amalga oshirilib kelmoqda. Bundan tashqari 2022 yil tadbirkorlarimizga va vohamiz ahliga yanada bir qulay shart-sharoit yaratish maqsadida bozorimiz hududidan 480 o'ringa mo'ljallangan yangi savdo majmuamiz mana shu yangi yil atrofida ishga tushish shirishni biz mo'ljallab turibmiz. Yangi yil bayrami munosabati bilan savdo rastalaridan arzon mahsulotlar yarmarkasi ham yo'lga qo'yilgan. Kartoshka 4,5 ming so'm, olma 4 ming so'm, loviya va mosh 14 ming so'mdan, sabzi 2500 so'm, go'sht 55 ming so'm. Yangi yil munosabat bilan barcha savdo do'konlarida savdo yarmarkalari tashkil etilgan va ko'rib turganingizdek Yerqo'rg'on dehqon oziq-ovqat bozorida ham arzonlashtirilgan qishloq xo'jalik mahsulotlari dehqonlarimiz tomonidan yetishtirilgan va buning uchun esa yangi yil dasturxoningizni bemalol oziq-ovqat mahsulotlari bilan boyitishingiz mumkin bo'ladi. Biz viloyatimiz ahliga, shahrimiz ahliga yangi yilni yaxshi kayfiyat bilan kutib olish maqsadida biz katta bir savdo arzonlashtirilgan savdo yarmarkalarini tashkillashtirganmiz. Bugungi kunda bu savdo yarmarkalarimiz faoliyat ko'rsatyapti. Barcha qishloq xo'jalik mahsulotlarimiz hammasi mavjud bo'lib, butun biz shahrimiz ahlini, viloyatimiz ahlini o'zimizni savdo yarmarkamizga taklif qilamiz. Biz sizlarga namunali xizmat ko'rsatganimizni o'zimizni baxtiyor deb hisoblaymiz. Yerqo'rg'on bozoriga kiraverishingizda yangi yil shukuhini aks ettiruvchi archa ham o'rnatilmoqda. O'zbekistonda bozor hayot ko'zgusi. Ko'zgu qanchalik toza, ozoda bo'lsagina xaridor ham shunga qarab ko'payaveradi.